Keyin "Seni filankasni arkasından tanıdık. Bo'lmasa seni it ham tanimaydi" deydon itlar. Iltimos, tanimanglar, tanidinglarmi, endi chidanglar manga. Chidanglar. Shu yoqmasam ham chidanglar. Ya черный dikib tashlang. Masalan, man kimdir yoqmaymi? Men черный dikib tashlayman. Eldimdan chiqdimi shu reelsimda? Dikaman черный, chiqmasin yecherimda. Mani reelsimda zum yoqmaydi odam umuman yo'q. Ko'rasim kelmay odam сразу черный dikaman. Ne aytaman unga energiyamni sarflab, unga asablarimni sarflab, nishataman uni. Kerakmimi? Черный dikib, черный dikinglar mani. Nerede endi hozir majbur, endi kechiringlar mani, shu yoqmasam ham chiqib turibman eldilaringizda. Черный dikib tashlanglar. Girib, yozib o'tirmanglar. Hammani asabini buzib beradi. Meni yaxshi ko'radi odamlar sizlar bilan urushadi. Sizlar bilan menikilar bilan urushasa, keyin nima kerak unda deb. Allohim xayrlatgan ish bo'ladi. Yoqmasam ko'rmanglar, bo'ldi. Shu gap точка shu yerda. Tushuntirib bildimmi? Tushuntirib bildim. O'lib ket, o'lib ket, o'liblar ketgan bitib yurmay, maylimi? Ha, sen ana o'lgin murdashav. Haramlab yebsan hamma narsani. Ilanka. Duo qilgan, kutgan oila onalar, hammangizga. Feruza Normatvan to'yga keladami? Dress kodimiz розовый edi. Voy, o'sha ko'ylagimni shunaqa yaxshi ko'raman. Kelinglar, birgalikda Feruza to'yini eslaymiz. Qizini розовый kiyimi.